azizlar bugun sizu biz uchun o'zbekiston musulmonlari idorasi tomonidan islomda ozodalik va poklikka e'tibor degan mavzu tavsiya qilingan islom o'zi uzı so'zini o'zida mana shu g'oyasi bor ya'ni taslim bo'lishlik alloh taoloni assalam degan ismi bor salomat salomatlik beruvchi barcha aybu nuqsonlardan salomat salom undadur salom undandur alloh subhana va taolo baqara surasi ikki yuz yigirma ikkinchi oyatdi marhamat qiladiki astag'dbillah albatta alloh tavba qiluvchilarni va mudom o'zlarini pok ozoda tutuvchilarni sevadi tavba surasi bir yuz sakkizinchi oyatda esa marhamat qildik astagdubillah فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. صدق يعني الله العظيم. عندنا بوكلا نشنو خوشكو رديجانك شيل أربع، الله إسى بوكلا نو poklik ikki xil bo'ladi ko'zga ko'rinadigani ko'zga ko'rinmaydigani bor ko'zga ko'rinadigan poklik yor atrofimizni uy joyimiz kiyimimiz tanamiz markabimiz va hokazo hammasini pok tutishlik ham hiddan ham insonga aziyat beradigan najosat va keraksiz narsalardan pok tutishlik o'zi islom dinini o'rganaman desangiz birinchi poklik kitobi keladi poklik kitobini boshlamasdan boshqa ilmga kirish olmaysiz birinchi poklik kitobi keladi namozni kaliti bu tahorat birinchi tahoratni qilasiz tahoratingiz mukammal bo'lsa namozingiz ana shu tahoratingizga taalluqli bo'lib qoladi mukammal bo'ladi ba'zilar tahorati beparvo bo'lishadi nimasida a'zolarni yuvishleydi chala qolib ketadi ba'zi bir joylarga suv tegmaydi ayniqsa tovon oyog'idagi shunaqa qismlari borki bir suv teganda o'ziga olmaydi ish qilmasangiz uni shundoq tushib ketadi lekin u quruq qoladi shuning uchun namozni kaliti tahorat ekanmi birinchi tahoratga qattiqroq e'tibor berish kerak tahorat bo'lganda ham hali tahoratni boshlamasdan ichkari hojatxonaga kirgandi mustahab deymiz ha bu mustahab biz o'rganib qolgan so'z aslida najosatni poklanishlikni farz darajasi bor mustahab darajasi bor sunnat darajasi bor misol uchun oladigan bo'lsak e, ba'zilarda had deb yengil hojat chiqarganda suv qo'yaverishlik uni sog'ligi salomatligiga ziyon yetkazishi mumkin shunda u farz darajasiga yoyilmagan bo'lsa najosat poklanib tosh bilanmi yoki bo'lmasa qog'oz bilanmi latta bilanmi endi hozir bizdagi ommalashgan narsa bo'lmagan deymiz o'sha qog'oz qog'oz bilan poklanadi lekin u farz darajasiga yetganda yuvmaslikni iloji yo'q lekin biz o'shani ham mustahab deymiz mustahab chiqib chiqdikmi deymiz aslida u mustahab bo'lmaydi najosat yoyilgan bo'lsa uni yuvishlik farz bo'ladi o'sha sahoba ikromlar davrlarida katta hojat qilsa ham yuvmasdan ketaverishlik holati bo'lgan ya'ni ularni najosat o'rinlaridagi aytilgan miqdorga yoyilmagan hattoki mana qo'y boqadiganlar qo'yni bilganlar biladi qo'y axlat qilganda quruq hech qayerga yoyilmaydi ho'llik yo'q endi buni ikir chikirgacha aytyapmiz poklikdan boshlamasak bo'lmaydida sahobalarda ham xuddi qo'y hojat qilganga o'xshab quruq hojat qilish holatlari kuzatilgan ekan demak endi bizda unaqa emas har xil taom yeymiz qo'li bor qurug'i bor meva yeymiz sutli go'shtli hammasi aralashib ketgan demak u albatta poklayman desangiz o'z hududidan yoyiladi misol uchun uni miqdori qo'ligizga suv qo'yasiz suv quyganingizda qanchasi qoladi qo'lingizda o'sha qolgan ka miqdordan kam bo'lsa kichkina bo'lsa unda uzrli bo'ladi ixtiyorli lekin o'shanda ham salomatligi hammasi joyida yuvgan odam afzal ish qilgan bo'ladi hozirgi meditsina poklanishlikni hamma islom ko'tarib chiqqan narsalarni buyurishga majbur bo'lyapti kasalliklar tarqab ketdi viruslar boshqasi nima deydi bu burunni tez tez chayish kerak ekan shu virus og'iz burunni tez tez chaysa tomoqdan u yoqqa o'tmas yani. ekan bu tahoratni sunnatku og'izni yuvish ham burunni yuvish ham tahorat sunnat a e g'usulda esa shu olib borib atishtirib yuysiz og'iz burunni yuvishlik g'usulda nima edi farzmidi tahoratda sunnat bo'lsa ular e aytyaptiki shuni tez tez qilgan odam agar mobodo ilashgan bo'lsa ham shu o'pkasiga ichiga o'tmaydi o'zimizda ya'niki islomda agar uni bilsak hamma yaxshilik ko'cha kuy oilani xonadonni toza saqlashlik ham shunaqa qaysi uyda supurilmasa qaysi uy saramjon bo'lmasa qaysi uyda badbo'y hid bo'lsa pala bo'lsa u uyda farishtalar emas ko'proq jillarga qulayroq yashash uchun sharoit yaratilgan bo'ladi e'tibor bering qaysi uyda saramjonlik poklik xushbo'ylik bo'lmasa o'sha uy jillar uchun yashashlikka mos munosib sharoit yaratilgan bo'ladi qaysi uyda poklik bo'lsa saramjonlik xushbo'ylik tozalik bo'lsa u uyda endi farishtalar kelishiga munosib sharoit tayyorlangan bo'ladi bunga uni ko'p yilga oldinga qaytish shart emas yoshi kattalarimiz bilishadi ariqdan suvga nonni qattiq nonni oqizib o'zimiz ham yeganmizda non u yoqdan otqizasiz bu yoqqa kelguncha ivib keladi yeysagiz shunaqa mazali bo'ladi hozir qaysi ariqqa non tashoiz sizga savol erganmasdan qaysi ariqqa siz non tasholaysiz buni kim qildi buni biz qildik hammamiz qildik tashqaridan kimdir kelib bizni arig'imizni buzgani yo'q bizni og'riqli nuqtamiz ham shu uyimizdagi hammomni kanalizatsiyani yoki uydagi oshxonani narsasini suvini tashqariga ariqqa ulab qo'ydik nimaga u din deganda faqat namozni tushunadigan odamlar qilyapti bu ishni din deganda faqat hajga borish din deganda zakot berishni boshqa narsa deb o'ylamaydi shu uchun shu ishni qiladi u la'natga qolishi odamlar ichadigan suvga hammomini kanalizatsiyasini yoki o'sha oshxonasidagi oq suvini chiqarib qo'yishlik bu gunohligini nimaga u hisobga olmaydi avvallari bunaqa da'vatlar ma'ruzalar ko'lami kitoblar ko'lami ko'p bo'lmagan lekin amal ko'p bo'lganda amal bolam ariqqa uni qilma bolam ariqqa buni tashlamagin yomon bo'l hatto gunoh bo'ladi ham emas yomon bo'ladi desa bo'ldi mana shuni o'zi hisob bo'lgan shuning uchun ariq toza turgan shuning uchun bemalol nonni botirib olgan ya'ni aslida bu musulmonchilikdagi xatoyimiz o'zimiz uchun or uyatda ey musulmon toza bo'l deyishlik uyatda ey musulmon anuvningni ko'changni arig'ingni suvingni toza qil deyishlik